Birlashgan Millatlar Tashkiloti va huquqni muhofaza qiluvchi tashkilotlari terrorchilikka gumonlanganlarga nisbatan qiynoq qo'llagan amerikalik amaldorlar javobga tortilishi lozimligi aytilmoqda. Kuni kecha Senat 11 sentyabrda bo'lgan portlashlar bo'yicha hisobotni ochiqlab, suv bilan qiynoqqa olingani aniqlandi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti AQSh qiynoqqa solganlarni javobga tortishi kerak dedi. Rossiya 14 dekabrdan boshlab Ozarbayjon, Ukraina, Qozog'iston, Tojikistonga temir yo'l yo'lovchi qatnovini deyarli to'xtatdi. Bu qaror yo'lovchilarning ancha ozaygani bois qatnovlar daromadsiz bo'lib qolgani bilan tushuntirilgan. Biroq Qozog'istonning davlat temir yo'l kompaniyasi ularning 10 shaharni Rossiya bilan bog'lagan qatnovlarni davom ettirishni tasdiqladi. Poyezdlarni Rossiyaga qatnayverishni Tojik temir yo'l kompaniyasi ham bildirdi. Meksika qamoqxonalarining hududida mobil telefonlarning ishlashi cheklanadi. Davlat parlamenti qabul qilgan qonun qamoqdagilarning telefon orqali tashqi muhit bilan aloqa qilib, jinoiy guruhning ichki boshqaruviga nuqta qo'yiladi. Qamoqxona rahbariyati va mobil kompaniyalar qamoqda aloqa antennasi chiqmasligiga javobgar bo'ldi.